Barchaga xayrli kun, aziz do'stlar. Mana hozir karantin vaqtida uyda o'tirib zerikmasdan mana bunday gullardan bir gulchambar yasashni sizlarga o'rgataman hozir. Mana ozgina boshlab qo'ydim. Buni momo qaymoq deymiz, endi biz qishloq tilida. Mana bu uzun bandlisini olasiz. Mana bu yerga yopishtirasiz. Va bandini o'rtasidan olib o'tasiz. Mana bitta qo'shimcha bo'ldi hozir. Shu tariqa davom etasiz mana. Orada bir boshi razmerini daha o'lchab ko'rasiz mana. Hozir yarmiga yetib ketdi ekan mana hozir. Tak. Dalchi davom etamiz. İmkon qadar bunaqa bandi uzunroq bo'lishi kerak. Bandi uzun bo'lmasa, bog'lanayotgan iplari juda ham qalinlashib, oxiri uzilish paydo bo'lib qoladi. Uzilish paydo bo'lsa ham hech narsa qilmaydi, uni skotch yoki ip bilan bog'lab, yana davom ettirsa bo'ladi. Endi aziz do'stlar, karantin vaqtida zerikmaslik uchun xarvalo qilyapmiz hozir. Opa. Menimcha yetarli darajada bo'ldi. Mana hozir quruq aylanasi yetarli darajada bo'ldi. Buni bu yerga olib kelasiz. Mana. Bu yerga olib kelib mana shu holatda o'tkazib, mana aylantirib ip yoki biror bir narsa bilan skotchlab qo'ysangiz ham bo'ladi, ip bilan boylab qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana tayyor gulchambar. Opa.